kuzatuv bordi. Shunaqa zo'r narsa tayyorlab keluvdim. Shunaqa zo'r narsa tayyorlab keluvdim. Okay. Oxirgisini yozinglar. Variant bo'yicha taklif tushunarli. Oxirgisi taklif vaqti. Taklif qiladigan vaqt 20 sekunddan 2 minut oralig'ida bo'lishi kerak. Taklif vaqti telefonda bo'ladi. Ungacha bitta uchrashgan bo'lasiz, hozir aytganimda. Keyin telefon taklif qilasiz. Hozir uchrashuvni oxiriga yetkazaman. Taklif vaqti 20 sekunddan 2 minut oralig'ida bo'lishi shart. Bu nima degani? Uchrashuv bo'ldi, 10 minut u gapirdi dardini, hasratini. Albatta qalmoqni kimga tashlaydi endi? Sizga tashlaydi. Siz nima qilasiz? Choydan qo'yib yubor, hayotim shu darajada o'zgardi, tasavvur ham qila olmaysiz. Mana endi men boshlayman. Demang! Demang! Siz dissiz. Siz eng katta xatoyingiz shu. Siz o'tirasiz oldida, eng omadsiz insonday yarim soat o'tirasiz oldida. Mana mana shu joyda 2 minut vaqtingiz bor. O'tdan ketish kerak. Oh, do'stim, imana shu haqda gaplashmoqchi edim san bilan. To'g'risi kelayotganimda telefon bo'lib qoldi, lekin san bilan oldindan uchrashuv belgilaganim uchun keldim. Va'da qilganim uchun. Hozir bir yangi loyiha, seriyali proyekt ustida ish boshladik. Jiddiy proyekt ustida ish boshladik. Imana shu proyekt bo'yicha hozir uchrashuv bo'lib qoldi, telefon qilib qoldi rahbarlar, shular bilan ko'rishib kerak. To'g'risini aytsam, menga bir ikkita kuluchi voy boshqaruvchi, senga o'xshagan halol odam kerak edi. Juda ham seriyali, qonuniy, hammasi zo'r proyekt. Shuning uchun hozir hech narsa deya olmayman, hozir borishim kerak. Kechqurun telefon qil. Albatta bitta o'zingga yoki Abedga men qarzman. Chunki mana aybim bilan hozir uchrashuv oxiriga yetmadi. Kelishdiga sog' bo'l, kechqurun telefoning kutaman. Ketdim. Nima qildim? Bevirlik dedimmi? Kalsiy dedimmi? Kuyimsiy dedimmi? Demang. Chunki agar siz kompaniyada taklif qilmoqchi bo'lsangiz, yoki qanaqadir mahsulotni nomini aytib taklif qilmoqchi bo'lsangiz, IGN paket olib yoningizda, IGN paket. Bilasizmi? Nimaga bilasizmi? Chunki insonlarga hozir kompaniya yoki mahsulot, siz ularni qo'ynaydi. Kompaniya. Bir hafta tekinga obyekt qiladigan bo'ldim. Deb ketaverasiz. Tushuntira oldimmi? Do'stlar, bu ishni qilmang, allergiya yo'q ketdi. Kompaniyalar shu darajada ko'payib ketdiki, ana pashchaga o'xshaydi. Xavotir olmang, ozgina qoldi. Kimdir pashcha o'ldiradiganini olib, yo'q qiladi ularni. E'tibor bermanglar. Faqatgina jiddiy, haqiqatda korporatsiya darajasiga ega bo'lgan kompaniyalar qoladi. Bu misol uchun bevirlik bo'ladi. Kelishdikmi? Okey, vaqtim tugabdi, sirni aytishim kerak, sirni aytib oling. Bitta sir bor, ha? Boya aytdim, to'g'ri, to'g'ri. Okey, yozib olinglar. Hamma yozib olsin, rasa muhim sir bu. Yozing. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Mickey Mouse o'rmonda. Bu nima degani? Fix maslan, hech qanaqa sir yo'q. Naganesda tushunib yetinglar, ey, sir bu sizsiz, sizsiz sir. Chunki bevirlik turib qolganda, bevirlik